Mesela en köprak mesela şu malı dünyaya mukkasdan ketgan, dünyaya ibodat qilayotgan kapitalist odamlar bular molni saqlash uchun nima qiladi? Topish uchun nima qiladi? Saqlash uchun nima qiladi? Birinchi asl ulardagi baxillik, ya'ni birovga bir narsa bermaslik, hatto o'ziga ham kerak bo'lsa kezi kelganda ishlatmaslik, xotiniki, bola-chaqasiga, ota-onasiga, qavm qarindosh umuman hech kimga ishlatmaslik, ishlatgan odamlarni ahmoq deb bilayotgan aqllilar bular. Mana bu ularni asosi shu, ya'ni pulni berib yuborsang kamayib qoladi deydi. O'zimda o'ylaganda masalan 10 ta narsangiz bor, 10 tani bittasini birovga bersangiz sizda 9 ta qoladi. 2 tasini bersangiz 8 ta qoladi. Qancha bering kamayib qolaveradi. Ularning ko'z qarashi shu. Lekin mu'min odam nima qiladi? Alloh taoloning sunnati bersang Alloh taolo yana beradi. Agar bersang Alloh taolo yana beraveradi. Ali roziyallohu anhu aytganlar, biz 5 narsani 5 narsada istadik, uni boshqa 5 narsada deb topdik. Pulni ko'payishligini jamlashlikda deb o'ylasak, pulni ko'payishligi uni sarflashlikda ekan. Sarflagan sari Alloh taoloning sunnati shuki, uni o'rniga yana barakasi bilan bir qancha narsalarni inson o'ylamagan joydan beraveradi degan. Buni bu sunnatni bilmagan odam nima qiladi? Pulni jamlashga harakat qiladi. Yo'qolib qolsa unga qattiq o'sha uchun dushmanchilik qiladi. Ba'zan islomiy ta'limda oladi. Masalan, ba'zan madrasalarda o'qiydi, jamiyalarda o'qiydi. Qur'on yodlagan, hadis yodlagan, hadis ilmdan ancha-muncha narsani o'qigan. Lekin Allohning sunnatini bilmaydiki, Alloh taolo bersa berishligini Allohumma anfiq munfiqan xolafa va mumsikan talafa deydigan farishtani Alloh subhanahu va taolo har kuni farishtani tushirib qo'yar ekan, u farishta duo qilib turadiki, ey Allohim, nafaqa qiluvchiga o'zing nafaqa o'rniga o'rinbosar bergin va baxillik qilgan odamnikini talofat qilgin. Bu Allohning sunnati bu. Bu narsani ko'ra olmagan odam faqat zohirini ko'radi. Zohiri nima? 10 ta narsangizni bittasini bersangiz 9 ta qoladi. 2 tasini bersangiz 8 ta qoladi. Bu zohiriy ko'rinishi shu. Ammo uni Allohning sunnati bo'lsa, Allohni berib yo'lida qancha nafaqa qilsa, qancha ko'p bersa, Alloh subhanahu va taolo yana unga qayta-qayta beraverishligi. Mana bunga ishongan odam bilan ishonmagan odamni o'rtasida katta bir farq bo'ladi. Demak, mana shu qonunlardan foydalanishlik uchun birinchi o'rinda biz nima qilishimiz kerak? Bunda bu ma'lumot insonning qalbiga to'g'riga borib tushishi kerak. Faqatgina tilda aylanadigan, quloq bilan eshitib turib, "Ha, to'g'ri, to'g'ri lekin" deb manaqa chiqqandan keyin yana o'zini bilganini qilib ketaversa, bu foyda bermaydi bu ilm. Shuning uchun ham biz ko'proq takror qilishlikni, ko'proq nima qilib gapiryapmizki, bir narsani o'sha narsa inson qalbiga shu bitta ma'lumot bo'lsa ham agar singib qolsa, o'sha foyda beradi. O'sha narsa qanchalik takror bilan ilm bo'lib inson qalbiga singib qolsa, o'sha singan narsa foyda beradi. O'sha uchun ham ba'zi bir ilm o'qimagan odamlarni ko'rsangiz, muvaffaq to'g'ri yo'lda yuradigan, ya'ni Allohning sunnatini tushunadigan odam bo'ladi. Ba'zi bir ko'p narsalarni yodlagan odamlar bo'ladi, faqat uniki hifz. Yodlagan hadis yodlagan, sihosiddan yodlaganman deydi. Ba'zi bir odamlar ko'ramiz, talab ilmlar sihosiddan yodlaganman deb, endi unda xuluq nol. Odamgarchilik degan narsa nol. Haliga aytganday, qo'pol aytganda parazit odamlarning hisobiga non yeydigan, ya'ni kimgadir og'ir tushib yuradigan odam bo'lib yetishgan. Qani bu yerda Allohning sunnati qani? Xo'p, shuncha sunnatni yodlagan bo'lsa, o'sha sunnatlardan olingan natija qayerga ketdi? Nima bo'ldi o'sha Qur'onni yodlagan, Qur'on 30 bora Qur'on yodlagan odam, shuncha hadisni yodlagan odam, o'sha Qur'ondagi Allohning sunnatlarini o'rganib, u narsa qalbga singishlik qayerga ketdi? Bu ilm bu bilan bo'lmaydi. O'sha uchun ham ilm bitta narsani yaxshi o'rganishlik bilan, o'sha chuqurlashlik bilan bo'ladi. Birinchidan buni bildik, masalan, ato, ya'ni berishlik Allohdan ekan. Bu katta ilm bu narsa. Bu tilimizda aytaveramiz beruvchi Alloh deb turib. Lekin uni ya'ni kim berishligini, uni bilishligi, Alloh taoloning sunnatlarini shunday ko'rgan paytda inson birdan o'sha narsani anglashligi u boshqa narsa. Masalan, Qorunga Alloh taolo bergan mol dunyoni berganda Qorun baxillik qildi. Demak, baxillik qilib turgan holatida Qorunning holatida uniki yaxshilikmi, yomonlikmi? Allohning sunnati bilan ko'zoynak bilan qarasak, u qorin o'ziga o'zi qilyapti, yomon holatda turibdi degani. Ammo uni johillar bo'lsa, bay-bay, bu qoringa Alloh bergan odam, juda xudo bergan odam, bizga ham hech bo'lmatda shu narsalar deb turib, unga havas qilib turgan odamlar qorinni shunday Alloh taolo hovlisi bilan, yeri bilan, moli dunyosi bilan yerga yutqizib yuborgandan keyin ko'rib, va ka annalloha yabsutur rizqa liman yasha'u min ibadihi va yaqdir لولا أمن الله علينا لخسف بنا ويك أنه لا يفلح الكافرون deb ular voy degani bu taajjub ma'nosida. Qiziq,
Alloh taolo o'zi rizqini birovga bersa Alloh berar ekan, ya'ni beruvchi Alloh ekan, tortib qo'yuvchi ham Alloh ekan. Endi ko'z ochildi ularda, kech bo'lgandan keyin ko'z ochilyapti. Ya'ni o'sha qorin ularni oldida cho'kib ketgandan keyin, yerga kirib ketgandan keyin bildiki, ha, beruvchi Alloh ekan, oluvchi ham Alloh ekan. Va ka'annahu la yuflihul kafirun, bu kofir odamlar najot topolmas ekan. Agarda Alloh taolo o'zini inomini bizga bermaganda edi, biz ham halok bo'lib ketar ekanmiz. Ya'ni o'zlaridagi inomni keyin ko'rgan ular. Ya'ni qorin bilan o'zlarini tarozi qilib turganda, kechagina u bizda hech narsamiz yo'q, hamma narsa qoringa berilgan, hamma ne'mat shunda deb o'tirgan odamlar qarasalar, ne'mat o'zlarida ekan. O ne'matni qorin halok bo'lmasdan oldin ko'rmadilar bular. Mana bu ko'z ko'rib turibdi, lekin uni ma'nosini yetmaydi. Xuddi Alloh taolo aytgandek, dunyo hayotini faqat zohirini biladi, uni tagida nima borligini bilmaydi.